Xo'p, hozir biz buni boshladik loyihani. Registr form degan yozuvni yozdik. Endi qolganini davom ettirishimiz kerak. Xo'p, boyagi bitta qaytadan ko'rib chiqamiz. Tezroq ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu bo'ldi. Mana buni o'zi bitta div bo'lyapti. Buni o'zi bitta div bo'lyapti. Xo'p, mana bu ikkalasi bitta div bo'ladida, keyin orasi yana ajraladi ikkiga. Xo'p, bularning o'zi bitta div. Buni ichi ham yana divga bo'linib ketadi. Mana buni o'zi bitta div. Keyin mana bular bitta div va submit bu button bo'ladi. Xo'p, buni sizlarga tashlab yuboraman. Qaysi edi? Mana shu toqda to'g'rimi? Xo'p, yozishda davom etamiz. Endi bitta div ochamiz full name uchun. Div.full name. Ichida nima bo'ladi buni? Ichida p bo'ladi. Full name degan va buni qo'shnisi input bo'ladi. Input type text. Bo'ldi. Xo'p, inputda nima kamchilik bor? Placeholder bor. Placeholder yozishimiz kerak. Xo'p, enter full name. Enter full name. Xo'p, keyingisi email adresga. Buni shunday ko'chiramiz. Copyright qilib ko'chirdik. Xo'p, email adres. Email adres. Xo'p, full name ga full name. Buni type qanaqa bo'ladi? Type email bo'ladi. Placeholderdachi enter email adres degan narsa. Enter email adres. Xo'p, keyingisi class qolib ketdi. Class email input deb yozib qo'yamiz. Xo'p, bunisida nimasi? Div bo'lamiz. Div ochamiz. Xo'p, class bermadik. Mobile number bilan birth date. Xo'p, div ochdik. Ikkalasi umumiy va xuddi mana shuni yana bitta copyright qilamiz. Bitta ikkinchisi. Shunaqa ko'rinishda, ya'ni ikkitasi o'sha ikkita qo'ydik yonma-yon, bitta div bilan o'ralgan. Bo'ladi. Xo'p, bu email emas, mobile number bo'ladi. Xo'p. Mobile number. Bu yoqqachi? Mobile number. Xo'p, qaranglar, type'iga nima qo'yamiz? Mobile number. Mobile number type'iga. Tel qo'yamiz. Telefon bo'lish uchun. Xo'p, bunisiga enter your yoki shunchaki enter mobile number. Xo'p, bunisigachi birth date endi bu o'rgan birth date. Xo'p, type'iga nima qo'yamiz? Type'iga date bor edi. Date qo'yamiz. Mana chiqadi. Mana shunaqa bo'lib chiqishi kerak. Xo'p, endi mana bu yerga keldik o'sha genderga. Buni qaranglar, qayerdan yozamiz? Mana bu joydan yozamiz. Ikkalasi yonma-yon turishi kerak. Div .gender. Bitta p yozamiz avval. Xo'p, p ni ichiga nima deymiz? Gender.
Hop, buni yonidan bu uchalasini bitta nimaga olishimiz kerak? Divga olishimiz kerak. Hop, div klassiga radio buttons, radio buttonlar va har bitta radio buttonni ham div bilan olishimiz kerak. Bitta divning ichida hop input radio va p bilan yoniga nima edi? Birinchisi mail. Mana chiqib keldi. Xo'p, xuddi mana shunda 3 ta. 2 ta, 3 ta. 3 ta bo'ldi. Birinchisi mail bo'ldi, ikkinchisi female bo'ladi. Birinchisi prefer not to say. Prefer not to say. 3 ta bo'ldi. Xo'p, endi nimaga keldik? Adresga keldik. Mana genderdan chiqib, bu yoqdan hop, ochga adres deb ochamiz. Bitta p yozamiz adres bilan. Adres deb. Keyingisigachi bitta input. Input adres bormi? Yo'q. Inputni adres degan narsasi yo'q. Prosta text bo'ladi. Xo'p, placeholderga enter your addressmi? Shunchaki adres. Bu, shuncha narsa chiqib keldi. Qaranglar, mana buni biza mana bu narsaga, ya'ni formaga head berganimiz yo'q. Faqat width berganmiz. Lekin o'zi head oladi. Ya'ni ichiga qancha narsa yozaversak, bu shuncha head olaveradi. Masalan, mana buni o'chirib yoki kommentariyaga olib qo'yadigan bo'lsak, mana kamayadi. Yoki-da mana bu genderni ham. Qaranglar, genderni kommentariyaga olib qo'ysam, mana yo'qoladi. Ya'ni head'i yo'q, head bermaganmiz. Keyin nima qoldi? Oxirgisi. Oxirgisi emas, mana bor ekan. Enter postal kod bilan country. Yana bitta div ochamiz. Class hozircha bermay turamiz. Buni ichiga mana bu narsa bor. Country, qaranglar, bu nima? Bu select option degan narsa. Xo'p. Option value va select. Selectga country davlat. O'zbekiston. Bu nima? Xo'p. Men teskari yozib qo'yibman. Naborot birinchi select bo'ladi. Select ichida option bo'ladi. Optionlar. Xo'p. O'zbekiston. Mana. Bitta bossanglar mana bunaqa chiqadigan narsa. Bu optionni ko'paytiramiz. Mana bitta bossa mana chiqib keladi. Ishlatganimizda shunaqa narsa. O'zbekiston, xo'p, Qozog'iston, Tojikiston, xo'p, Koreya, yana nima davlat? Indoneziya. Xo'p, mana ko'rdinglar? Boshidagisiga O'zbekiston emas, yo'q, Turkiya ham qo'shamiz, davlatlar deb qo'yamiz. Yoki country. Mana bo'lib turadi. Countryni tanlab bo'lmaydigan qilib qo'yishimiz kerak. Xo'p, mana bu yerda Turkiya bo'lsa, Turkiya ham qo'shib qo'yamiz. Turkiya. Xo'p, qaranglar. Hozir mana tanlashda O'zbekistonni tanlasak bo'ladi, Qozog'istonni tanlasak bo'ladi, Koreyani tanlasak bo'ladi. Country degan davlat bormi? Buni ham tanlasak bo'ladi-da. O'shani tanlamaslik uchun mana bu yerga disabled degan narsa yozib qo'yamiz. Disabled degan
Shunchaki atributga o'xshagan narsa. Mana bu tanlab bo'lmaydi. Xo'p, endi valuesi bor, optionlarni, value degani qiymati. Bu mana bu yerda faqat ko'rinadigan narsa, bu yoqda interfeysda ko'rinadigan narsa. Bu yerga nima deb yozamiz biz? Bu yerga ham yozilgan bo'lishi kerak-da, qaranglar. Faqat bu yerga mana bunaqa qilib yozib bo'lmaydi. O'zbekiston deb yozib qo'ysak bo'ladi. Qozog'iston. ikkita harf yozsa bo'lmaydimi? Yo'q, mana bunaqa narsalar yozsa bo'lmaydi. Yo, o'zi, qizi, tinchi. Shunaqa qilsa ham bo'ladi lekin. Uzubi, qizi, tijimi, tiji. Koreya nima bo'ladi? Kiri. Hop, indoneziyachi inmi? Indiya bo'lib qoladi. Indi. Turkiyanikichi terimi? Bo'ldi, mana shunaqa bo'ladi. Hop. Name bu yoqqa ham country. Bo'ldi. Hop. Buni qildik. Keyin ham enter postal code. Bu oddiy nima bo'ladi? Mana bu yerdan selectdan keyin hop input text bo'ladi. Placeholder'ga enter postal code. Hop, agar biza mana bu postal kodni faqatgina raqamlardan iborat bo'ladigan bo'lsa, number berib qo'ysak bo'ladi inputni type'iga. O'shanda biza bunaqa narsalar yoza olmaymiz, harflar yoza olmaymiz-da, faqatgina raqam yozamiz. Xo'p, keyin bitta submit qoldi. Submit qoldi. Mana bundan keyin button submit. Xo'p, bo'ldi. Endi nima qoldi? Dizayn berish. Dizayn berish qoldi. Xo'p. Nimadan boshlaymiz? Eng pastdan. Eng pastdan emas, tepasidan boshlab kelamiz ichkaridan. Eng tepasidan rang berish. Xo'p, birinchi o'rinda qaranglar. Mana bu forumni paddingini ozgina ko'paytiramiz 25 piksel qilib. Keyin border radius beramiz. Border radius 8 piksel beramiz. Hop. Undan keyin boshlaymiz mana bu yerdan. Ko'tarash. Margin. Mana bunaqa olaman men. Har doim ko'rib turishim uchun. Container H1 title. Title'ga berganmiz, title'ga berganmiz. Mana full name'ga. Tochka full name. Xo'p, qaranglar. Inputlarga bitta общийda dizayn berib yuboraylik. Inputlarga forumning ichidagi inputlarga hop, forumning ichidagi inputlarga padding beramiz 8 pikseldan. Mana. Hop, font size beramiz 16 piksel. 16 sal ozgina kattalik qildim deyman, 14 beramiz. 14 piksel. Hop. Kichkina bo'lib qoldi sizlar. Torda yo'q. Sizlarga telefonga kod yozdim. Normal. Titlga kod yozdik-ku mana. Endi width beramiz 100%. To'lib turadi mana. Hammasi o'zi joylashib qoldi. Da, uni yonma-yon qilishimiz kerak. Hozircha shunaqa turib tursin. Buni 100% qildik. Xo'p, endi
Jasur chalib qo'yapsiz. Har bitta inputga margin beramiz. Margin top 20 piksel. Anaqa bo'lib ochiladi. Yo, margin top 20 piksel juda noto'g'ri qildik. Margin top 10 piksel beraylik. Va margin bottom ham beramiz. Margin bottom 25 piksel bersak bo'ladi bemalol. 12 versi. Xo'p, bu juda cho'zib. O'tib ketdi. Yo'q, ko'p ketmadi. Mana bu yoq hali to'g'rilanadi. Mana bu yoqlar hali to'g'rilanadi. Mana bir chiziqqa tushib qoladi. Mana bular yonma-yon bo'ladi, o'zi joyiga kelib qoladi. Xo'p, endi bize formning ichidagi p ga ham dizayn berishimiz kerak. Formning ichidagi p ga hop font family sans serif mana bunaqa. Bu mashina o'zi yetadi. O'zi bo'lib qoldi. Xo'p, endi yonma-yon qiladigan joyimiz. Mana bu joy. Mobile number va birth date. Class berishimiz kerak bunga. Mobile and birth deb qo'yamiz. Mana shunaqa. Yangicha class berish. Hali bunaqasini ishlatmagan. Tochka qilamiz. Hop, display flex. Mana yonma-yon turib qoldi bular. Just space between. Endi justify content space between se ishlaydimi hozir? degan savol. G'alati bo'lib qoldi ikkalasi. Bir xil bo'lmay qoldi. Atak shu ham normali turdi o'zi aslida. Lekin turadi. Chiroyli turishi uchun qaranglar mana. Mobile numberni o'ziga alohida width beramiz bu yoqda. Tochka mobile number width 50%. 48%. Birth date'niki ham 48%. Width 48%. Mana. Lekin boshlaychi. Mana normali bo'ldi. Endi ham gender qoldi. Gender. Mana bu narsa hozircha kerak emas ekan bizga. Tochka gender. Hop, qaranglar. Genderga shoshmay turar ekanmiz. Nabarot, o'sha genderni ichidagi tochka radio buttonsga display flex berar ekanmiz. Mana. Tushunmay qoldinglar nima bo'lgan hozir. Qarab turinglar. Undan oldin mana bu divga o'sha tochka radio buttonsni ichidagi divga, ya'ni mana radio buttons mana bu, uni ichidagi div qaysi? Mana bu div. Mana bu ham kiradi, bu ham kiradi. O'sha uchalasiga ham, hammasiga display flex. Xo'p. Bular hozir nima ketdi, chalib ketdi. Chalkashib qoldi. Bize mana bu yerga form ichidagi inputga width'ini 100% qo'yganmiz u. O'shanga mana bu ham inputda, radio ham. O'sha ham nima olyapti? Width o'g'aryapti. O'shani width'ini mana bu yoqda yo'q qilib qo'yamiz. Width 0 qilsak, o'zi ko'rinmay qoldi. Width 20 piksel. Mana. Hammasiga berib chiqamizmi? Bo'ladi, hammasiga berib chiqsak ham shu yerdan. Yoniga o'tib qoldi. Endi mana bu joyda display flex. Hop, align item center. Width heightiga ham 20 piksel bersak kattaroq bo'lar ekan. Demak, bo'lmasa kelinglar 16 pikseldan yozamiz.
16 pikselda. Width heightiga. Bo'ldi. 16 piksel. Bu ne ishlamadi? Ha, height yozmamiz. Height 16 piksel. Bu. Xo'p, va mana bu div bo'ladigan bo'lsa, mana shuni yana bitta olaman, qaranglar. Buni ichidagi p ga line height degan narsa bor edi, ya'ni qatorni balandligi, o'shanga ham 16 piksel berib qo'yaman. Buni tepaga joylashtirishimiz kerak. Origin items center. Hop. Hop. Font size'ini kattalashtirib qo'yaylik. Font size 14 piksel. Navrot kichiklashib ketdi. 16 piksel. O'zi 18 da 20 da yo'q. Baribir pastiga tushib qolyapti. Tag qismiga tushib qolyapti. Xo'p. Buni biza topishimiz kerak, nima uchun unaqa bo'layotganini. Xo'p, mana bunga border berib ko'ramiz. 1 piksel solid red qilib. Mana. Nima uchun unaqa bo'lyapti? Endi yo'q, gap bersak bo'ladi. Gap bersak orasi ochiladi. Lekin bir tekst tushmayapti-da. O'shanisiga. Proof belgilangan to'g'ri inputmidi? O'sha inputni alohida olsak-chi. Yo'l o'sha aylangan inputni alohida olsak-chi. Bitta bo'ldi. Xo'p, mashinaga bitta bitta to'g'ri ustozni alohida. border qo'yaylik. Ha, bo'ladi. Bu bitta qilsak. Border 1 piksel solid green da ishlamadi bu. Xo'p, demak alohida olamizmi deyman-da. Turish bo'lmaydi lekin. O'sha belgilangan umumiy qilgan. Qaysini aytyapsiz? Shu nimalar? Xo'p, O'shani umumiy qilsak-chi. Faqat o'shani o'zi. u shunaqa qilyapmiz. Shunaqa qilyapti. Mana bunga yozib qo'yaylik-da, radio buttons bormi bizada? Radio buttonsga Radio buttons pingga bo'ladi, ping yozilgan. display flex. Mana shunaqa turadi. Justify content space between. Xo'p. Bizada bitta muammo mana shu joy. Origin item center. Xo'p. Start qilib qo'ysak-chi. Tepaga chiqib ketib qoladi. Start qilib qo'ysak, end qilib qo'ysak-chi. Vashi pastga tushib ketib qoladi. Center qilsak, o'rtada emas. O'sha nimaga o'rtada emas? Chunki mana bu inputlarda padding bilan padding ham bor-da. Mana bu yerda paddingini ham yo'qotib qo'yishimiz kerak, 0 qilib. Lekin ishladimi? Lekin bu ham ishlamadi. Xo'p. Mana qilib ko'ramiz, nega unaqa bo'layotganini. Xo'p, qani. Mana margin bor ekan. Margin ham berib tashlaganmiz-da bunga. Padding 0, marginlarni 0 qilamiz.
Ana endi o'ziga keldi. Paddingdan ham ko'ra marjinni olib qilish kerak ekan. Biz hisobga olmoqmiz shu. Bo'ldi. Marjin 0. Mana. Xo'p, mana buni olib tashlaymiz. Endi divga padding tepa pastdan 10 pikseli 2 o'ndan 0 beramiz. Bo'ladimi? Yo 15 mi? 6 mi? Bo'ladi. Xo'p. Endi nima qoldi? Adres joyida turaversin. Faqat biz o'sha adresga ozgina margin top berib qo'ysak bo'ladi. Adres margin top necha piksel? 10 piksel. 10 yoki bunga ham 16 piksel. Hop. Adres joyida turibdi. Keyin mana bu. Klass berish kerak bunga. Klass bermasa-chi bo'lmaydi. Xo'p. Country and postal code. Postal code. Mana shunaqa uzun klass berdik. Ozgina g'alati bo'ldi. Hop, display flex. Yonma-yon turib qoldi. Va bularni justify content space between. Endi width berishimiz kerak bularga. Width. Chunki men inputda nima bor? Width 100 borda endi. Mana ichidagi inputga width'ga 48% beramiz. Hop, va o'sha narsani ichidagi select'ga ham 48% beramiz. Width'ga. Lekin buni height'i oshib ketib qoldi. Height oshib ketib qoldi. Mana buniki joyida turibdi. Buni height'i nima oshib ketib qoldi? Mana display flex berganimiz oshib ketib qoldi. O'z joyida yaxshi turgandi. Bunga to'g'ri. O'zi yo'q edi-da bu. Anaqa bo'lib qoldi. Bunga height beramizmi yoki padding beramizmi? Padding berib bo'lmaydi, height bersa bo'ladi. Width shuncha bo'lsa, height'i 20 piksel. Kichkina. Hop. 28. Boring 30. Buni qanday ikkalasini teng qilamiz? Abdubos. Ikkalasini qanday teng qilamiz? Nima? Yo'q, qaranglar. Bu bilan select display flex bo'lib turibdi. Yo'q, origin item berish. Origin item send. Height'i rostdan bir xil emas ekan. Bir xil qilib qo'yishimiz kerak. Mana qilib. Bir xil bo'ldi, lekin tekst bo'lmadi. Xo'p, mana bu narsaga border berib ko'ramiz. Border 1 piksel solid red. Mana nima uchun bular bir xil emas? Chunki mana bu inputda margin borda. O'sha inputda margin. Buni marginini nol qilib qo'yamiz.
Rejimim ham 40 emas, 38 da bersak normal ekan. 38, 39. Xo'p, bo'ldi. Endi nima qoldi? Submit qoldi bitta. Button. Margin top. 20 piksel. Tepada 20 emas, 30 qilsa ham bo'ladi. Width 100%. Padding beramiz. 8 pikselda. Font size beramiz. 16 piksel. Bo'ldi. Faqat qaranglar, mana pastga tushib qoldi formamiz. Boshida eslasanglar, formaga, konteynerga padding top 80 bergan. O'sha 80 ni 20 qilib qo'ysak bo'ladi. Endi buni surish kerak hammasi. 20 mi, 25 mi? Space baytron bilan. Bo'ldi. Xo'p, mana buni rangini o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Color berasiz. Background color. Buttonga background colorga qanaqa rang yoki background beramiz. Dodger blue. Dodger blue berib ko'rsak. Color berasiz, color. Xo'p. Color White. white. Qalin qilish uchun 16 normalni. Font weight 600. Xo'p, mana bu buttonni borderini olib tashlashimiz kerak. Borderni on qilib mana hop, naborotiga border radius berishimiz kerak 8 piksel. endi o'yin olish kerak hammasini. Hop, mana bunga kursor pointer. Bo'la borganda anaqa bunday bo'lsin. Va mana shuni hover bo'lganda ozgina rangi o'zgarsin. Button hover bo'lganda hop, background color rangi Dodger Blue dan sal to'q bo'lsin, ozgina to'q bo'lsin. Hop, keyin mana bu inputlarni to'g'rilab chiqishimiz kerak. Inputlarni. Inputlarga qayerda bergandik? Mana bu yerda. Form input. Outline none deymiz. Hop. Border radiusni 8 piksel qilib qo'yamiz. Va borderini ham hozir qalin 1 piksel solid gray qilib qo'ysak ancha yaxshiroq bo'ladi. Mana 8 piksel juda ko'p ekan. Normalniy toza kod bo'ldi. Mana shu yozganimizdek. Ko'rdinglar, struktura yaxshi qilganimiz uchun mana bu yog'ini qilish qiyin bo'lmadi. Bu yog'ini qilish qiyin bo'lmadi. Xo'p, qaranglar, bitta joylari bor. Radio button space between gap berganmiz mana bu yerda labe 16 piksel. Ketaversanglar 8 o'tdi. Tugataylik, shoshmay turinglar. Qaranglar. Nima kamchiligi bor? Mana bu yerdan sal ko'proq joy tashlash kerak. Title ga boramizda margin bottom 15 piksel. Va qaranglar. Mana bu genderga uchalasi ham tanlanib yotibdi-da. Gender shunaqa bo'lishi mumkinmi? Shunaqa ishlaydimi? Abdulbos gender shunaqa ishlaydimi? Yo'q, bittasini tanlash kerak. Bittasini tanlash kerak. Bunaqa input
Yo'q, yo'q, inputlarni o'zini. Mana bu yerda hop inputda name bor. O'sha name'ga gender deb kiritib chiqamiz. Endi mana bittasini ishlasa, ikkinchisi o'chadi. Bittasini ishlasa, ikkinchisi o'chadi. Faqat mana qolib ketdi bizga, select qolib ketgan. Mana bu joyga outline none, hop border radius 6 piksel, bo'ldi. Border 1 piksel solid gray. Hop full name Asadbek, email adres kiritamiz. Mana date belgilaymiz birorta. Mail Ibragimov, adres emas bu. O'zbekiston. Submit. Bo'ldi. Shu bilan tugaydi. O'nga olish kerak.